Solaman, jon olaman, qocholmaysan baribir, o'zimniki qilib olaman. Mana shu ko'rib turgan романтичный xonalarni John Tower mehmonxonamizdan atiga 400 000 so'mga olsanglar bo'ladi. Bizani John Tower mehmonxonamizda 20 taga yaqin xonalarimiz mavjud. Ular o'z ichiga komfort va qulayliklarni oladi. Bemalol kelib dam olib ketishingiz mumkin. Bizda романтичный xonalar ham bor. John Tower mehmonxonamizda doimiy klientlar uchun maxsus chegirma boshlandi. Agar siz bizda 6 marta kelib mehmon bo'lsanglar, 7-si ma'muriyat tomonidan tekin qilib beriladi. Sizlardan talab qilinadigan hujjatlar pasport yoki права. Shunaqa yomg'irli havoda shunaqa balkonga chiqib turishlar nima deyapti? Mana shu sizlar ko'rib turgan o'z komfortiga va boyagi balkoniga ega bo'lgan xonalarimizni atiga narxi 300 ming so'm. Bizning manzillarimiz Iftixor 82, Shahriston metrodan chiqqanda, Beshqozondan o'tganda bo'ladi. Agar sizlar bizani manzilni tushunmagan bo'lsanglar, pastdagi nomerlarga bemalol murojaat qilishinglar mumkin. Sizlarni kutib qolamiz.